O'yinni tarkibni ko'rib hujjat qilishdan boshlaymiz. Bizda Roam Eyman, ularda Rafaela. Ну, нормально так. Hozir Freya chopib keladi meni oldimga. Freyani yuzchalarini qaranglar, пиздец bo'lsa kerak. Ismi ham Zilola ekan. Zilola пиздец agressiya qilyapti o'yinni boshidan. Hozir buni imijimida zo'rlab qo'yamiz, qarab turinglar. Qani, bu yoqqa kelingchi jondan. Keling, башня ni tagiga. Yeah. Epic outplay. Women. Have been slain. Iloyim xudodan topay yangni skeytani. Balmont harom, блядь. Bitta bir ебан герой da mana shu ham. Hozir yana bir marta zo'rlashga harakat qilib ko'ramiz. Shu farmdan qolib ketdi. Xuy uradi endi bu meni. Ikkinchi skillni o'zida jon yarim bo'lib qolyapti-ku. Davlat aka, siz gandonmisiz aka? Uzr, hayajonlanib ketdim. О, долбоёб, блядь, долбоёб, блядь. Один на один, ебать. О, один на один, о, толпа kerak emas, пиздец. Sol opangni siking. Helikopter, helikopter. Para, para. Olg'a, долбоёб lar. Biz dunyoni qo'lga olamiz. Dunyo bizniki bo'ladi. Долбоёб lar armiyasi doim oldinda. Долбоёб lar, olg'a!